Assalomu alaykum bolalar, musofirdagi do'stlar. Ushbu akamiz yaxshi niyatlar bilan mana eski metal tishlarini, sariq tishlarini olib tashab, yangi yilga, yangi yil bayramigacha xudomizga yangi oppoq keramika tishlar qo'yish maqsadida boshladik bugun. Ko'ramiz akalar. Ko'ramiz mana akamizda eski metal tishlarini shtampovkalangan, ya'ni sariq titan tishlarini olib tashaymiz xudo xolasa bugun. Kesib olib tashab, o'rniga oppoq sada tishlardan qo'yib beramiz xudo xolasa. Ko'ringlar do'stlar. Bular yangi yilga yangi maqsadlar bilan eski sariq tishlarni olib tashamoqchilar. O'rniga oppoq qilib metal keramika qo'ydirish maqsad qildilar yangi yilga. Zo'r sovg'a bo'ladi xudo xolasa. Katta ochamiz. Katta ochamiz. Ko'ringlar do'stlar. Shu akamizni xudo xolasa tez kunda oppoq tishga qo'yganimizni aylantirganimizni ko'rsatib qo'yamiz. Kanallarimizdan uzoqlashmanglar. Like gumbullatinglar do'stlar. Bolalar like bosinglar, xudo xolasa ko'ramiz mana shu akamiz chotki bayramga sovg'a bo'ladi.